Rosa menga mashina haydashni o'rgatasizmi? Voy, zo'r bo'lardi. O'zichi men ham pravo olaman deb otuvdim-da. Oyim qo'ymayotuvdilar. Hozir savat qilaman-da. Mana bunaqa haydaydi, jonidan. Men mashina haydadim. Qadri yaxshi. Endi sekin. Sochlaring namuncha mayin. Asalligini qara. Nima qilganingiz bu? Men tushib qolaman. Uyatsiz. Xuddi mana shunday tarzda o'quvchiga shilqimlik qilgan 58 yoshli erkak qamaldi. Sud hujjatlariga ko'ra 16 fevral kuni ertalab Navbahor tumanidagi Politexnikumda tahsil oluvchi qiz guruh rahbari 1967-yilda tug'ilgan erkak bilan birga o'qishga borish uchun yo'lga chiqqan. Yo'lda erkak qizga avtomashina haydashni o'rgatishini aytib qiziqtirgan hamda o'zining Onix avtomobilini boshqarishga bergan. Qiz avtomashinani boshqarib ketayotgan mahalda erkak unga uyatli so'zlar aytib shilqimlik qilgan. Jabrlanuvchi shu vaqtda avtomashinani to'xtatib tushib qoladi. Ushbu holatni ko'rgan va shu yerda bo'lgan cho'pon esa ularning oldiga kelib nima bo'layotganligini so'ragan va shundan keyin ichki ishlar bo'limiga murojaat qilib xodimlarni voqea joyiga chaqiradi. O'qituvchi sudda aybiga iqror bo'lib qilmishidan pushaymonligini bildirgan, biroq jabrlanuvchi va uning qonuniy vakili unga nisbatan qonuniy chora ko'rilishini so'ragan. O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 41 moddasi 1-qismi va 188 moddasida nazarda tutilgan huquqbuzarlikni sodir qilgan deb ayblab topilgan. Unga ushbu moddalar bilan 41 moddasi 1-qismi bilan 5 sutka ma'muriy qamoq jazosi, Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 188 moddasi bilan bazaviy hisoblash miqdorining 10 baravari, ya'ni 4.120.000 so'm jarima jazosi. O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 34-moddasiga asosan tayinlangan jazolarni og'irrog'i bilan 5 sutka ma'muriy qamoq jazosi tayinlangan. Nafsingizni, qo'lingizni tiya olmay, bunday holatlardan uyalmaydigan bo'lsangizda, qonunlarimizda siz kabilar uchun jazo bor ekanligini unutmang va bunday ishga qo'l ura ko'rmang.